Termopanel qanday yopishtiriladi deganlarga akamiz hozir chiroyli holatda yopishtirib beradilar. Aka nimada yopishtiryapmiz? Montajniy pena kley. Aha. Xudo xolasa hozir bitta yopishtirib ko'rsatib beramiz. Bo'ldi, qanday bitta yopishtirib ko'rsatib beramiz. Kvadrati necha pul bo'lyapti aka, narxini aytib o'tsak? Kvadratini 90 mingdan 110 minggacha bor. 3li, 5liga qarab. 3li, 5ligi bor. Dastavkasi ichida. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. Aha, zo'r. Stanoylarni necha pul qilib beramiz aka, shu biznes qilmoqchi bo'lganlarga? Stanoylarda $1000, Ravshanbeydan oldik desa, xudo xohlasa skidkasi bo'ladi. Bo'ladi. Yangilik stanoyini ham berasiz aka? Ha, u holda. yangi stanoyni ham beramiz. Uni qanaqa afzalligi bor aka yangi stanoy? Uni mana shu обработка deydi, stigini kelish holatini chiroyli qilib beradi. Chiroyli qilib beradi. Rasxod tomonlama, keyin stiglari bir-biriga chokiga zo'r tushadi. Katta bismillah. Mana ko'rsalaring bo'ladi. Jonli ish jarayoni.